Hürmetli İTV tomoshabinlar, mening YouTube telekanalida Omonomon dasturini tomosha qilyapsiz. Buning uchun katta rahmat, quvnoq va samimiy dasturga oshno muxlislarimizga xayrli kun tilaymiz. Kun davomida mana shunday yaxshi insonlar sizga hamroh bo'lsin. Bugun darvoqa taqvimda 12-aprel, haftaning faizli seshanba kuni. Barchangizga omadli va barokatli kelsin. U seshanba bo'ladi, axir biz bor bugun. Qiziq. Sekin gapirasizmi do'stim? Yashang, biz mehmonxonadamiz. Bu bejiz emas, chunki kutilgan aziz mehmonlarimiz davramızda. Ularni tanıştırıp otsam, uzoq demez. Mana Alisher Navoiy teatrdan kelgan mehmonlar. Demak, Alisher Navoiy nomidagi Davlat akademik katta teatri opera xonandalari Xo'janazar aka Jumayev, Gulmira Nurmetova, bir dona adashmadim, bir dona ismlari, bir dona Matkarimova hamda Kamoliddin Muhammadiyev. Assalomu alaykum. Bular barchasi o'sha opera xonandalarimiz, operani qalpoq qiladigan ajoyib xonandalar. O'z ishini ustalari. Bugun battle bo'ladi. Kurash mana. Mana Anvar Azimov bilan birga. Mana ijrochi xonanda bilan. Siz dastur avvalida aytdingiz, bo'ldi, men roziman dedingiz. Men haligi maysarani oshidan bugun damlaymiz. Kayfiyatlar yaxshi, ko'z tegmasin. Endi keling, yaqinda Respublika operachilar konkursidagi ishtirokingiz haqida suhbatlashsak. Albatta, yaqinda o'sha Respublika operachilar ko'rik-tanlovi bo'lib o'tdi o'zimizda. 25 fevraldan 1 martgacha adashmasam. Konkursda barchamiz qatnashdik, imkon darajada harakat qildik va faxrli o'rinlar egalladik. Do'stimiz Kamoliddinjon 1-o'rinni egalladi. Sizchi? Men Grand Prix sohib bo'lganman. Qanday kamtarsiz, ha? Grand Prix 1-o'rinni. Birni olib, birni aytib, keyin Grand Prix da aytdilar. Qoyil. Qizlarimizga bermadinglarmi? Yo'q, biz qatnashmadik. Nimaga? Gulmira qo'llab-quvvatlab turdinglar. Biz qo'llab turdik ularni faqat. Qayerda bo'ldi u? O'zimizda shu konservatoriyada bo'lib o'tdi. O'zbekiston davlat konservatoriyasida. Boshqalar ham bormi endi raqobatchi? Respublika bo'yicha yoshlar bo'yicha ham, shu professional shu operachilar bo'yicha ham bo'lib o'tdi. Siz nima ijro etdingiz? Biz o'zimizni Sulaymon Yudokov kompozitorimizni kuylama Sohibjamol romansini ijro etdik. Ruskiy romansdan Как мне больно romansini ijro etdik. Yevropa kompozitoridan Giacomo Puccinining Rudolf ariyasini ijro etdim. Qiyin-qiyin asarlar tanlagan ekansiz-da. Как мне больно degan qo'shiqdan ozgina eshitsak bo'ladimi? Как мне больно, как хочется жить, как свежа и душиста весна. Нет, не в силах я сердце убить в эту ночь голубую без сна. Как нам больно. Juda og'ir. Juda og'ir ekan. Buni ayriliqlar haqida kuylamang do'stim. Sho'x ashlolarimiz ham bor albatta. Albatta, albatta. Hali dasturimiz, suhbatimiz davomida eshitamiz. Xo'sh, teatrda qanday yangiliklar? Ijodkor uchun qanaqangi bir qulayliklar yaratilyapti? Teatrimizda so'nggi vaqtlarda juda ham ko'zga ko'rinarli darajada o'zgarishlar bo'lib o'tmoqda. Ayniqsa, hozir shu yaqin shu 1-2 oyladan boshlab direktorimiz o'zgardilar. Ramiz Beknazarovich bo'ldilar. Ular kelganlaridan keyin qadamlari juda ham qutlug' keldi shekilli. Mana yaqinda Koreya davlatiga bir necha shaharlariga gastrol safarlariga borib kelishdi. O'sha direktorimiz boshchiligida solistlarimiz, orkestr jami shu 70-80 kishilik jamoa borib keldi. Muvaffaqiyatli, juda ham chiroyli konsertlar o'tkazib kelishdi. Biz har bitta konsert chiqishlaridan xabardor bo'lib turdik bu yerda. Qani yigitlar bilan bugun bir chiroyli battle uyushtiramiz. Ha, boya juda bir haligi kuchayotdilar. Haligi nima edi? Maysaraxon oshtamlar. Yerisbek, men qo'shig'imni o'g'irlagandan keyin aytmay qo'ydim. Yo'q, ayting, ayting. Shunaqa bo'ldi. Xo'janazar, Kamoliddin va Anvar. Meni tinch qo'yinglar, iltimos. Nimaga endi? Men asabiylashdim.
Korkmaya, korkmaya yap koyuşmaydı dostum. İşle alışmaydı. Ha bir de Ariana siz başlaysınız. Kemal'ın keyingi Ariana ulab keçileri gerek. Oşa harf boyunca. Lekin bu kıyım böyle. Yordan berip dursun. Yordan berip dursun. Ha cüde kub ku. Boştan ahir geçek de uğramız mı? Yok. Azgine azgine. Kel sözleşeylik bir nefes. Nazikni halim o'rgilay, ko'nglim to'lar arzu havas. So'rsang-chi halim o'rgilay, so'rsang-chi yorim o'rgilay, o'rgilay. Otolish kirim otdiyo, ala cholterra, fredo sepolcro, de'angelo mi. Bu bas ovozi. Bu bas. Bunaqa ovozdan keyin ovozni chiqarmaysiz. Erkaklar eng pastki ovozlar pas pas pas. Daromad deyiladi bizda, maqomda daromadi deyiladi. Bizlar ham qo'shilsin qizlar ham. Sizam yuribsizda. Kichinagina ovozingiz ovoz deb do'stim. Estrada xonandasi menda yuribman do'stim. Estrada bo'lsa ham qo'shilish kerak. Biz ham bir barhmon. Yaxshi aytasiz, ovozingizda eshitib nimadaligi. Yaqinda bir ko'rsatuvda kim ekan degan ma'da eshitdik. Bora ham yaxshi. Zo'r ijro bo'lgan. Yaxshi, nimalaringizdan juda chiroyli. Shunaqa. Bizning duetlarimiz ham bor. Ha, bizda. Maqtaning, maqtaning. Eshitaylik unda bir. Mana bular yaxshi, yaxshi. Yaxshi ekan. Bunaqa ovoz ancha bo'ladi. Sarosiyon tog'larida, boshqacha havolarda tarbiyalanganda bu ovoz. Sarosiyoni qayerdansiz? Sarosiyoni Gazarak degan qishlog'ida. Ha, Teparoqdan ekansiz. Tepada ovozi yaxshi chiqsa kerak-da. Bunaqa ovoz eshitmaganman, lekin haqiqatdan. Chetelda eshitdim. Italiyada o'tirganimizda konsertda. Birga borib eshitsam bo'ladimi shu yerda? Yurtdagi xolasa teatrimizga borsalaringiz xolasa albatta shu kunlarda borish niyat bor yaqinlar bilan birga yangi spektakllarimiz xudo xolasa mana premyera operalarimiz bo'ladi xudo xolasa lütfen taklif qilamiz rahmat endi suhbatimiz yakunida o'sha mashhur o'zbek opera san'atining durdonalaridan desak to'g'ri yaxshi kunlarimizda yaxshi bayramlarimizda eshitadigan o'sha finalda deymizmi ustozlar ijro etgan haligi dunyoda Vatandan azizlik ne var? Şunu icra kılsak ya, hemeniz bir yerde. Yaşı kafiyette. Şimdi sizden hem koşulayım. Dünyada vatandan azizlik ne var? Ne mavcud vatandan güzellik var? Vatandır hayatın kürki gül tacı, yaşamak manası umur vacı. Odamlar avaylen birbiringizni Asrangiz kiracak kahviningizni Yürekten yürekke nur yapsın fakat Vatanga bakşida mihram muhabbat
Hayır. Bunlar cümleler gitti. Şundan icatkarlarımız var ekan, biz bilme yürgenimizi karak dostum. Bunlar da nima deydi, koyu bir bargımız yok. Yok, bizge rosa yok yaptı. Ha, avaz, avaz mı? Kıyneşler yok yaptı dedi. İcatkarlarımızga katta rahmat. Hayat sevarlık, icatka bo'lgan mehr muhabbat. Hiç birimizni terk etmesin. Barbur. İnsan o'zini kasbini yaxshi ko'rishi kerak. Ha, ishxonasini sevishi kerak, ardoqlashi kerak. Sizlarda mana shunday muhabbatni ko'rib turibsiz-da. İnşallah hali oldinda büyük işler, yaxshi-yaxshi mukofotlar kutmoqda. Dünyanın o'sha haligi orzu qiladigan La Scala teatrimidi? La Scala. La Scala Metropoliten teatri. O'sha Metropoliten metrosini qaysi yerda konsert berish nasib qilsizlar? Inshaalloh. O'zimizning teatrimiz ham xudo xolisa yaqin kunlarda yaqin o'sha darajada o'zimizga yetadigan yo'q. Kam bo'lmaydi. Undan balam bo'lsa balam, xudo xolisa yuqori darajalarga yetadi. Ijodiylarga omad tilaymiz. O'zaro hurmat va oqibatga ko'z tegmasin. Ustozlarga salomimizni yetkazasiz. Albatta. Omon bo'linglar. Sog' bo'linglar, xursand bo'linglar. Ko'proq kelib turinglar. Eshigimiz, bizning ham eshigimiz hamisha yaxshi insonlarga ochiq. Albatta ochiq. Albatta, albatta boramiz. Eshiklar ochiqmi, nima edi? Ochiq eshik. Uni kutmaymiz, shunda boramiz. Biz taqillatib kirib boraveramiz, to'g'rimi? Albatta. Yaqinda mana aprel oyida. Hal tugamadi. Davom etsak bo'ladimi? Bo'ladi. Yaqinda mana aprel oyida xudo xolisa xalqaro festival bo'lib o'tadi teatrimizda. Chet eldan solistlar keladi. Dirijorlar keladi, sizlarni taklif qilamiz. Katta rahmat. Sog' omon bo'linglar. Endi mana shunday yaxshi kayfiyatda qarang, bu ovozi o'tgan bo'lib ketyapti. Qani mashhurlarni bir e'lon qilib beringchi sahifasiga. Mashhurlar sahifasiga navbat berishimiz kerak.